Qurbon hayiti Idul Azho deyiladi. Bu kun musulmonlar uchun xursandchilik, shodlik, kengchilik kunidir. Bu kun o'zgacha shukuh va fazilatga ega. Musulmonlarning ikki muborak bayramlaridan biri hisoblanadi. Shu kuni masjidlarda hayit namozi o'qiladi. Hayit namozi quyidagi tartibda ado etiladi. Avvalo, ikki rakat Idul Azho namozini ushbu imomga iqtido qilib, xolis Alloh taolo uchun ado etishni niyat qildim deyiladi. Imom Allohu Akbar deb birinchi takbirni aytgach, jamoat ham qo'llarini quloq barobarida ko'tarib, ichida takbir Allohu Akbar deb aytadi. Keyin qo'llar bog'lanib, har kim ichida sano duosini o'qiydi. Subhanaka Allohumma va bihamdik va tabaraka ismuk va ta'ala jadduk va la ilaha g'ayruk. So'ngra imom 3 marta takbir aytadi. Jamoat ham unga ergashadi. Birinchi va ikkinchi takbirda qo'llar yon tomonga tushiriladi. Uchinchi takbirdan so'ng qo'llar bog'lanadi. Allohu akbar. Imom Fatiha surasini va Zam sura o'qiydi. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas-siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin Inna a'taynakal kawthar Fasalli li rabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar. So'ng takbir aytib, ruku va sajdalar ado etiladi. Subhana robbiyal azim, subhana robbiyal azim. Sami'allohu liman hamidah. Allohu akbar. Subhana robbiyal a'la, subhana robbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Shundan so'ng ikkinchi rakatga turiladi. Imom Fatiha surasini va Zam sura o'qiydi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas-siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imom Fatiha surasi bilan Zam sura o'qigach, rukuga bormay turib, xuddi birinchi rakatdagi kabi 3 marta takbir aytadi. Har takbir aytilganda qo'llar quloq barobar ko'tariladi va yon tomonga tushiriladi. 4-chi takbirda qo'llar ko'tarilmasdan rukuga boriladi va sajda qilinadi. Sami'allohu liman hamidah. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. So'ngra attahiyyot o'qiladi, salovatlar o'qiladi va duo o'qiladi. Attahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alayna va ala ibadillahis solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah va qina azaban nar. Son salom berilib namoz tugatiladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh.